Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? Qanjolaringiz sog'mi? Yana oldingizga keldimda tog'a. Sizning so'zingiz, ana shu musofirdagi jigarlarimiz nima xizmat deb so'rashuvdi tog'a. Mana shu masjidimiz, yangi masjidimiz qurilishiga bizga almetr bilan beton kerak 1000 kub desam, xo'p bo'pti, xudo xolasa 1000 kub bo'lmasa ham 5 kub betonga meni hissam qo'shilsin deb mashina jo'natib yubordi tog'a. Musofirdagi bitta akamiz. Shunga bitta duo qilib qo'ysangiz, mana berib qo'yasiz aka. Bitta duo qilib qo'ysangiz musofirdagi huquqimoli jigarlarni ham, mana shu o'zbekistonlik barcha musofirdagi jigarlarni duo qilib qo'ying, mana shu yangi masjidimizga hissasini qo'shmoqchi bo'lganlarga. Musofirda yurgan yigitlarimiz hammalari chiroyli ihson qilishibdi. Alloh ihsonlarini dargohida qabul qilsin. Amin. O'tganlarini Xudo rahmatda qilsin. Amin. Qolganlarni salomat qilsin. Barcha musofirda yurgan yurtdoshlarimizni hammalarini sog' salomat bo'lib, sog' salomat kelishiga Allohdan panoh so'rayman. Qolganlariga baraka bersin. Hammalarini farzandi nabiralarini, zurriyotlarini rohatini ko'rsin. Ikki tomon olimi qorisi bo'lsin. Allohning farziga payg'ambarning sunnatlariga havas qiladigan oilalar. Allohu akbar. Baraka toping aka. Ha, nomini aytilmadi. Xudo xolasa mana shu barcha musofirdagi yurgan jigarlarimiz uchun tog'a mana shu yerda xizmatimiz bor. Kimni qo'lidan qancha hissasini qo'shsa, xudo xolasa bir umrga mana shu yerda hammamiz duo qilib turamiz. Xudo xolasa 50 yil turadimi masjid, 100 yil turadimi, har bitta insonni mana shu yangi qurilayotgan masjidimizga hissasini qo'shishini Xudoyimdan so'rab qolamiz. Hammaning qalbiga o'zini muhabbatini solib qo'ysin.